Zubayda qirg'iz tonli ekan. Do'sti yaxshi. Baraka. Sevasiz qo'l qizni. Как вы Zubaydani. Yo'q, ay, yomon gap yozmanglar. Nishonni sizlar uyaltirmanglar ham. Bratlar. Sevgan qizingiznikini aytish sekret shekilli. Chaktirni ham qo'shqinga qilaman. Rahmat, brat. Piterga keling. Bo'ldi. Nega bu kechlar xusumi zo'r. Zubayda uxlar ekansan. Sizni sevaman. So'rang. Mani sevasizmi ekan? Mani yaxshi ko'rasanmi ekan? Sora deyishdi. What the fuck is that, bro?